Nyuton yerni tortish kuchi haqida o'zini 25 yoshida bilganda, men 14 yoshimda bilganman. Men vunderkindmanda o'zi, yoshligimdan vunderkind bo'lganman. Mana, Napoleon Ikkinchi jahon urushi haqida hech qanaqa ma'lumotga ega emas. Men bilaman. Xudoyorxonni bilasizlarmi, qancha tilla so'ygan, tonnalab tilla so'ygan. Ammo 1 so'm puli bo'lmagan. 1 so'm puli bo'lmagan. Hozirgi zamonda qanday qiladi u, masalan, paydo bo'lib qolsa, tillasini zargar yo bo'lsa, 1 kilo tillani olib borsa, zargar nima deydi? "Uka," deydi, "bu что-то qonunga xilofga o'xshayapti," deydi. "Yuringchi, tekshiramiz," deydi. Qanday ishontiradi? "Men aşağıdan olib kelganman." Yo'q, hech kim olib berishadi tillasini. Ha, meni butun umr topgan boyligimni hozir с собой olib yursam bo'ladi o'zim bilan. Tushunyapsizlarmi? Endi ular shu butun umr qilib erishgan mehnatini men yoshligimda qilib qo'ygan ekanman, demak, men o'zimga dam olish e'lon qilishga haqqim bor. Haftasiga 7 kun yakshanba bugundan keyin men uchun.